Juda juda qadim zamon yuz berib bir xatomiz. Arshdan ketgan Momo Havo hamda odam atomiz. Bizlar turgan shu zaminni ular makon etganlar, ov qilganlar, yer chopganlar, ekin tikin ekkanlar. Tong otmasdan odam ato shoshib ovga ketardi. Momo esa chaylasida otamizni kutardi. Faqatgina o'zini sizlab, boshqalarni sensirab yashar edi quv shayton ham shu atrofda tentirab. Garchi uning qavmi yo'qdir, yo'qdir amma xolasi, bor edi bir arzandasi, yolg'izgina bolasi. Odam ato tongda yana yumushiga yo'l oldi. Omad tilab Momo Havo chaylada yolg'iz qoldi. O'ltirdi, hech kimsa yo'q na o'ngi na so'lida. Paydo bo'ldi shayton birdan bolachasi qo'lida. Salom berdi quyuq quyuq. Ta'zim qildi jilpanglab va oxir maqsadini bayon etdi qilpanglab. Sadag'angiz ketay, momo, siz chiroysiz olamga. Bir soatlik ishim chiqdi, qarab turing bolamga. Momo Havo hayotida bo'lmagan hech bunday hol. O'ylay o'ylay javob qildi. Mayliga, qildira qol.